Jamiyatda huquqiy madaniyatni yanada yuksaltirish, prokuratura organlari faoliyatiga oshkoralik berish, jamoatchilik bilan aloqalarni ta'minlash, huquqiy axborotni yetkazish, keng jamoatchilikning prokuratura organlariga bo'lgan ishonchini yanada oshirish borasida qator tadbirlar amalga oshirib kelmoqda. Kuni kecha ommaviy axborot vositalari vakillari bilan hamkorlikni yaxshilash, shu jumladan ularni prokuratura organlari faoliyati bilan yaqindan tanishtirish maqsadida Surxondaryo viloyati prokuraturasida press-tur hamda matbuot anjumani o'tkazildi. Dastlab jurnalist va blogerlar Surxondaryo viloyati prokuraturasi faoliyati, jismoniy va yuridik shaxslar qabuli uchun yaratilgan sharoitlar, shuningdek viloyat prokuraturasi organlari tezkor xodimlarining saf tayyorgarligi amaliyot maydonchasi, xizmat kiyimlari turlari va xodimlarning qasamyodi bilan tanishdilar. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda viloyat prokuraturasi organlari tomonidan 2022-yilda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, ularning oldini olish, fuqarolar huquq va erkinliklari, jamiyat va davlat manfaatlarini himoya qilish borasida amalga oshirilgan ishlar hamda prokuratura faoliyatiga oid video materiallar va taqdimotlar namoyish qilindi. Shuningdek, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamda majburiy ijro byurosining hududiy boshqarmalari tomonidan amalga oshirilgan ishlar haqida batafsil axborot berildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari, bloger va jurnalistlar uchun press-tur tashkil etildi. Bu bevosita Surxondaryo viloyat prokuraturasi faoliyati bilan tanishish va prokuratura organlari tomonidan departament va majburiy ijro byurosining viloyat boshqarmalari tomonidan 2022-yilda amalga oshirilgan ijobiy ishlar sarhisobi haqida videoroliklar bilan keng yoritildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad shu prokuratura organlari bilan prokuratura organlari faoliyatida shaffoflik va ochiqlikni ta'minlash va ular bilan hamkorlikni yanada mustahkamlashdan iborat. Bu kabi tadbirlar tizimli ravishda olib boriladi. Aytish kerakki, viloyat prokuraturasi jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot xizmati tomonidan markaziy 5ta, mahalliy 2ta telekanal, 3ta veb-sayt, 38ta matbuot hamda 50dan ortiq jurnalist, blogerlar bilan samarali hamkorlik o'rnatilgan. O'tgan yilda viloyat prokuraturasi organlari tomonidan jami 9959ta targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, ommaviy axborot vositalarida keng yoritilgan. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlarining 6682tasi og'zaki tadbirlar bo'lsa, ommaviy axborot vositalari orqali chiqishlar 3277tani tashkil etgan. Shundan 524 marotaba televiziya, 1428tasi radio, 313tasi matbuot va 1012tasi internet tarmog'ida chiqishlar amalga oshirilgan. Targ'ibot tadbirlarida inson huquqlari himoyasi, xotin-qizlarga oid, voyaga yetmaganlarga oid qonunchilik, yilning nomlanishi bilan bog'liq davlat dasturlari, tadbirkorlik subyektlarining huquqiy himoyasi, qishloq xo'jaligi sohasidagi qonunchilik, murojaatlarni ko'rib chiqishga oid qonunchilik, huquqbuzarliklar va jinoyatchiliklarning oldini olish, diniy ekstremizmga qarshi kurash, odam savdosi, giyohvandlik, korrupsiyaga qarshi kurash, majburiy mehnatga oid kurash borasidagi amalga oshirilgan ishlarga alohida e'tibor qaratilgan. Prokuratura matbuot xizmatining rahbari ma'lumot berishlariga qaraganda, bu yerda oddiy aholi tomonidan qilingan murojaatlar 8 ta yo'nalish bo'yicha o'rganilar ekan va joyida hal etish bo'yicha amaliy ishlar amalga oshirilar ekan. Shuningdek, 2 sektor shtab faoliyati bo'yicha ham olib borilayotgan ishlar bo'yicha tanishtirib o'tildi. Yoshlar daftari, ayollar daftari va temir daftarlarga kiritilgan yoshlarning hisoboti bo'yicha har oyda shtab faoliyati amalga oshirilishini aytib o'tdilar. Undan keyingi navbatdagi manzilimiz bu majlislar zali bo'ldi va bu yerda 2022-yilda Surxondaryo viloyati bosh prokuraturasi tomonidan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha amaliy islohotlar bo'yicha to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Shuningdek, tadbir so'ngida prokuratura faoliyatini yoritishga o'zini yaxshi xizmatlarini qo'shgan ayrim ommaviy axborot vositalari taqdirlandi. Shuningdek, bizning Surxondaryo telekanalimiz xodimlari ham, ijodiy jamoamiz ham taqdirlandi. Albatta, bizga bildirilgan bunday yuksak e'tibordan, bunday bildirilgan yuksak ishonchdan biz juda ham mamnunmiz va bundan keyingi yoritadigan materiallarimizni ham prokuratura bilan birgalikda hamkorlikda yoritayotgan materiallarimizni ham yana ham xolisona yondashgan holatda va izchil o'rgangan holatda yoritishga albatta harakat qilamiz. Tadbirda ishtirok etgan jurnalistlar yuqoridagi masalalar yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan prokuraturaning mas'ul vakillari va soha mutaxassislariga murojaat qilib javob olishdi.
Anjuman so'ngida tashkilotchilar Surxondaryo viloyat prokuraturasi organlari faoliyatini yoritishda hamkorlik qilib kelayotgan bir qator jurnalist va blogerlarni taqdirladi.